assalomu alaykum rahmatulloh va barakatuh dildoroz kanalining kuzatuvchilari. Bugun gilam do'koniga kelgandik biz gilam olish uchun. Oshxonamizga yangi gilam olmoqchi bo'lyapmiz. Metrli gilam olyapmiz. 1 metri 176 ming so'mdan. Mana gilamlar bu yerda rossa chiroyli gilamlar ko'p ekan. Bularning metr qanchadan ekan? 159. Bular arzonroqmi? Bo'yida sanalar. Tömniroq ekan dadasi. O'shani olib tushersin, ha? O'shandan olib ana qilavering boyagini. Ey, bu gilam magazinga kelsangiz, odam qaysi birini olishni bilmaysan, ey. Atlas nusxali gilamlar ham chiqqanmi? Toba. Ha. Mana sitara. Ha, seni xonang gilam yangi ku qizim. Qizimda o'zini xonamda gilam. Ha, bo'ldi. Tushmayman deyapti. Mana bu. Gilamdan olyapmiz. Metrajni. Oldin olib borib tashib ketgan gilamimizdan 2 gilam 3 bor, 2 to'shak ko'tarib yurasizmi? Ha, u payti erkin narxda. 11 milliondan 14 milliondan 2 tani. O'shani bittasida dog' bo'lgan bilmaganmiz biz. Payti erkin narxda. Bittasida dog' bo'lganda mana shunday mana dog'imiz bor, dog'. Bo'shda kisasizmi? Nariga borgan kisasiz, ochiq kisasiz. Shunaqasi bo'lganda bittasida bizni meni xonamdagi. 2 ga 3.5 ga 2 da. Yo'q, toza dog' bo'ldi. Nega unaqa chiqyapti? Boshqa yo'qmi? Mush chiroyli ko'rinar ekan, qarang. Yo'q, sizga shuni tuyulyapti, naborot undan ham yengilroq. Mana endi ko'ryapman, aytibman. Tipa shunga o'xshash yana bormi, boshqa ko'rsatingchi bo'lmasam. O'tamiz nariqa, yurishlar tanlaylik, qarab ko'p gilamni chek desang, odam qaysini tanlashni bilmay qolasan, ey. Tepada ham rossa ko'p. Gilamlar bo'lardi. Shunaqa sifatlisidan. U mallar ko'p qizim. Ha, chiroyli. Ha deb yana aylanib shu gilamga kelyapman. Mana ular toza oppoq. Ha, u oppoq da zalimizga to'shaganga o'xshaydi. Bunga juda ehtiyot bo'lish kerak. Qaysi yurchi? O'zingizdan ko'rsatdik. Mana. Endi polni obzor qila olmaymiz, sotuvchilar hozir band. Biz oladiganimiz metri 176. Mana mana ular tushmaymi? Hay tekda qizim. Mana o'chi. Siz ayol oshxonangizni ko'rganmisiz? Tanlashing. Bo'ldi meni. Ha shu. Qarayapmiz. Mana ko'rpachaliklar bor. O'shanga aylanib kelyapmiz yana anonga, stara. Mana unga qara. Mana bu. Bu yerda ko'rpachaliklar bor ekan. Pastelniklar bor ekan. Ana shu stara tushmaydi mana shu. Oppoq-ku, oq ko'p-ku dadasi, ko'ki bor. Shu chiroylimi qizim? Shu materialimizda. Boyagini, ha? Bizni oshxonamizda lekin ko'k yo'qda. Mebel ko'k bo'lmadi. Kulrang dedim, kulrang dedim. Lekin
tushadi ham ha, o'shim dadasi qarang mana unda qaraganda. Shu menga oq kamroq bo'lish kerak. Endi hozir zavod chiqarib beritganda narxni. Undan narigi tuzuk-a. Bu ham chiroyli, bu o'zgacha chiroyli ekan-da. Buni bu ham shunday metri? Bunda lekin bitta suv tomchilari tushsa ham bilinib qoladi. Bu tuz bundan beri qoling unda. Bu ham bir nima? Eni qancha? 2 metr hammasi. 2 metr 2 metrli ekan. Men boya 10 qarish o'lchab, men qo'lim unda qarishim kichkina ekan-da. Meni 10 qarishim berdi, 11 qarish chiqibdi 2 metr deganda. Shundan bera qoling. Mana mana bu. Ana shu kulrang ham bizning anomizga tushyapti-da. Olib chiqibdimi? Ha, bo'ldi. Xo'jayinim ko'ngli bo'shdi. Ha deb ovora qilgisi kelmaydi sotuvchilarni. Ofis bu Jizzax shahrida Oromga yetmasdan o'ng qo'l tarafdami? Sak magazinlari. Hamma uyimizga gilamlari xuddi mana shu do'kondan olganmiz biz. Oldinlari erkin narx edi, kelishtirib berardik deydi. Hozir zavod bitta narx chiqaradi, shuning uchun biz nima deydi, o'zimizcha narx qo'ya olmaymiz deydi. Bu zavod narxi deyapti. Juda chiroyli gilam. Mana bolalarning xonasiga biz mana u gilamdan olgandik. Mana bundan Shahruh bilan Merajning ikkita o'g'lim xonasida Sitora xonasiga ham oppoq gilam olganmiz, shunday chiroyli. Bu nima ekan-e? Ha. Ana uni bosasan hozir. Mana u gilamdan olyapmiz biz. 2-ga 3.5 kestirasizmi? Mana ham chiroyli ekan, lekin oq ekan-da. Buldan 3.5 metr kesavering. Ha, 3.5 metr kesavering. Ketadi 3.5? Ha. O'z bo'yi 6 metr bo'lyapti-ku. Men 15 qarish o'lchadim-da men. 15 qarishingiz qanchasi? O'sha gilamimiz 15 qarish bo'lib turibdi hozir. Boshqa xaridorlarim bor. Boshqa gilamlarni olib kelay. Mana shu gilam shunday qimmat edi, shundayim so'raganmiz. Og'ir qimmat. Prixoshkaga qachon nari gilamiz eskirsa, mana shunaqa olamiz. Siz bunaqasini qo'yamiz. Onam bergan palas bor-da, o'shani endi ko'zimiz qiymaydi-da uni nima to'shamaslikka. Shuning uchun qachon o'sha eskirsa, keyin ana qilamiz, olamiz mana. Bir-biridan chiroyli gilamlar bor. Mana bunaqalar bor, og'ir-og'ir. Oldin uyga bundan 2 yil oldin gilam olganmiz, rossa gilamlarni ko'rganmiz. Ey Alloh, o'zingga shukr. Mana qizil gilamni yaxshi ko'radiganlar chiqib, qizil chiroyli gilam. Onam yaxshi ko'radilar shunaqa gilam. Qizil gilamlarni. Mana yozib qo'yibdi mana ega ma'lumot. Muddatli to'lov. Palon oyiga palon so'm. Mana. Qoramtir gilamlar ham bor ekan u yerda. Nima? Tepada bular 2-chi, 3-chi etajda ham gilamlar bor. Lekin xo'jayinimiz zo'rg'a ko'ndirdi. Yo'q, olmaymiz deydi men. Ayta bir bola qilib ko'ndirdim-da. Nima demoqchisan qizim? Sitoraning xonasining gilami op
Bak şunda ya mı? Yakmaydı senge. Menge yakadı kızım. Bu masa menge bizge beresen de onu spalini hanaga senge başkalam sal. Kaysa. Ana onu tüşüyordu. Sitara ana haytik gilem yakış görüyordu. Akan o haytik gileminiz asılıp durup tükene şu kança iyi netçi gen etçi. 3 kat olur bu. 3 kat. 201 bin kvadratı, 2 milyon 200 bin. Ana şu tüşer. Sitara senin hanına. Bana kül rengi yok yaptı menge. O şey 2 milyon 400 bin olur. 3 kat 4 gilem 2 milyon 400 bin zon olur. Hocam kasa götü arayın. Kasa götü olur. Kılayaptılar hocayınım. Bana gilemini karın karın kaçır öyle. Asal gilemiyken. Bugün ben şu... Geyene top kökütürüp ki uşa gilemem yoktu hocayınım. Mehmet'im bunu bitti uşak çüseyim pörünüp kaladı. Sel bıcır bıcır bulsun dedim. Düşmeydi hem lakin dediğin yoktu da uşa. Qandaydir bir neo klassikami, bir haytek chetlari haytekga o'xshaydi-da. Bir qiziqcha. No ananavi. Stara sumkamga qarab tur qizim. Buni qayerda tikadi endi? Pastda tikamiz, hop. Hop, hop. Mana ko'klari ochar endi. Oshxonani yaxshi ishlab ubor qaqib keyin yangi gilam to'shaymiz. Keyin metr uzoq qoladi, baxtli. Kutamiz endi. Atlas nusxa mana milliy. Buni balki mana ularga oladimi? Mehmonxonalarga oladimi? Hozir chiqib zdaniyani ko'rsataman. Jizzax shahriga kirib kelaverishda Paxtakor tomondan o'ng tomonda. Stara sen bilan endi gilam almashamiz, ha? Ey, bu Stara ham o'ziga gilam tanlab qoldi-ku. Mana oldiga borib ushlab ko'rak debdi Stara. Ha, bu xuddi 3D-ga o'xshar ekan. Xuddi mana o'ylaganga boshqacha emas qizim. Mana qara xuddi qaraganda. Menga polnisi kerak. Polnisi kerak. 2 million 400 ming yo tushadi senga. Aytek. O gilam qayerda qolamiz qizim? Siz xonangizda. Siz menga. Men dadasi bilan meni xonamdagi gilam eski. Oldingi domda turgandagi zalimizdagi gilamni olib kelganmiz. O'shan Stara bizga bermoqchi, o'zi yangi gilam olmoqchi. Sizga nima gilam? Mana qara. Tagidagini ochgan qanaqa ekan, bir ko'rak. Bitta och. Och kattaroq och. Ha, u och kattaroq och. Kattaroq och ko'raylik mana. Bunday qilib ko'rmaysiz-ku mana gilamni. Ha. Ha, o'sha. Keyingisini ham ochgan. Voy voy, bu chiroyligini voy voy. Bir-birdan chiroyli, buni qara. Ha, ochaver. Ha. Ha. Voy. Ana shunaq bitta-bitta ochadi qizim. Ikkita olarding. Ana. Zalimizdagi ham o'xshar ekan. Bo'ldi. Ah, gilamlarga kelsang gilam olgin keladi. Tepadan chiqmadi, aya. Ha, tepada. Yuring ko'rib ko'ramiz. Charchayman qizim, qo'y. Tikishga olib ketdimi? Qani. Gilamiz chiqdi, tikilib chiqquncha endi shuni syomka qilib turamiz. Ha. Metrini 176 mingdan oldik. Bir so'm ham tushmadi. Zavod narxi dedi.
bir yer baza ku. Bu şu yerden mi getirip satadık ular bazardakiler? Bir glavni baza ku. Ben aldım hemen o üylerimi şu yerden aldım ben. Bana bunaka gilemler aldım ben. Bana bunu iki de aldım ben şundan kattasından. Zalimiz ge. Bana o kızdı hanası ge, balalan hanası ge. Adam çıkın ki miydi? Teller. Onlar da çıroylu bana yazıldı. Haa, ular kımmı, kaysi? 475 mm. Yok, ayıge de yazıp koyduk. Kürbetge belli. Ayıge, kreditge yazıp koyduk, 6 ayıge. Ha, bir adı. Bana kızıl gülüm dadasıge yoktu. İnesige yakadı. Bana ines karayın, sizge yakamış, şuna gülümle doğru ettim mi? Bana. Çıroyla? Orkasta mı var eken? Kani? Bana. Orkasta mı naka gülümle var eken? Bana bir de emrası çıroyla ne olur? Gülümler. Mana gilam yoqadi menga, lekin buni shunday qimmat anosi. Chunki buni mana to'qimini qarang, qanday ko'rmaysiz, zich. Mana zichligini qaranglar mana, kuzatuvchilar mana. Mana bu anosi. Kul rang. Voy, buni qara, bir-biridan chiroyli. Xuddi 3D ga o'xshaydi-da. Mana xuddi 3D. Lekin bortgan o'zi ushlaganingiz ham sezilyapti mana. 3D. Hazır şunaqa 3D gilamlar çıxıb getdi ki. Bu endi başqa çaraq. Bu başqa çaraq mana. Bunu uşu toqumu ham özü sal özgəriyibdi. Bularınkini qarayın başqaça. Məndən başqa ham xaridarlar var bu yerdə. Qara, qanaqa çıraq. İstər narıqa tepəyə çıxaq deyildi. Qoy, çarçadım. Canım yox deyib məndə. Biz gilamımız tikib gəldi şəkildə istər. Bo'ldi mı? Ha. Aha, qani bir ko'raylikchi. Qayerga qo'yaman mashinani? Qanday taqdir? Mashinaga joylashtirish. Bo'ldi, shu salonga joylashib, bolalarim ketsa. Ha. Mana chetlarini mana ajoyib tikib berishdi. Mana shu yerda hozir tikilgan. Xuddi mana zavodda qilib tikkan. Orqasida joyi yo'q, qanaqa mashina o'zi? Lasetti. Mana Bunu qancha bo'ldi dadasi? 1 million 160 mingga 1 metri 176 ming so'mdan 3u 2 ga 3u 30 gilam bo'ldi. Shu yer baza ekan, kelaverasizlar. Jizzaxliklar asosan. Yur. Davay. Sen eshikni ushlab tur qizim. Men zdaniyani ustidan ko'rsataydi. Davay. Bismillahirrohmanirrohim. Xaridimiz yaxshi chiqsin. Ish qilib gilamimiz uzoq xizmat qilsin, yaxshi kunlarga, to'ylarga. Mana zdaniyani mana hozir gilamni ortishyapti. Mana sak gilamlari. Kavri Jizzax shaharda. Qahramonga yaqin joyda. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu yerda roligimni yakunlayman va oshxonaga xudo xohlasa solgan anolarimni ko'rsataman, gilamni solganimni, qanaqa turganini. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling, Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.